Assalomu alaykum, do'stlar. Mana, гибкий камень imiz ham tayyor bo'ldi. Fasonimiz oq qora. Jini цоколь ham yoshtiradigan bo'ladi. Yana цоколь granit usulida ish qilganmiz. Fason kirdi chiqdi bo'ldi. Mustahkam ham sifatli hamyonbop narxlarda qilyapmiz. Mahsulotimiz моющий, laklanadi. Bemalol karcher bilan yuvsa ham bo'laveradi. Kimga mana shu mahsulot kerak bo'lsa, bemalol foydalanishinglari mumkin. Juda sifatli ham chiroyli qilib beryapmiz mijozimizga. Obyektimiz Asakada, Odiy bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Juda chiroyli qilib berdik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.